Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va O'zbekiston telekanalining hamkorlikdagi loyihasi Yuridik klinikaning navbatdagi soni. Biz bugun ko'pchilikka qiziqarli bo'lgan mehnat qonunchiligi haqida gaplashmoqchimiz va shu bois sizlardan allaqachon kelib tushgan Telegram bot kanalimizga kelib tushgan murojaatlar, savollarni o'qib, mutaxassislarimizdan ularga javob topishni maqsad qilganmiz. Bundan tashqari efirda ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni bugungi mavzuga daxldor savollaringiz bo'lsa, telefon raqamingiz va shaxsiyatingizni aniqlashtirgan holatda qoldirishingizni so'raymiz. Biz esa ko'rsatuvni boshlaymiz. Barchangiz xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Mehnat huquqlari bo'yicha bugun gaplashamiz dedik. To'g'ri, bu borada ham Mehnat kodeksiga ancha-muncha o'zgartirishlar kiritildi. Lekin biz bir soatlik efirimiz davomida agar buni batafsil gapiradigan bo'lsak, tomoshabinlardan tushgan savollarga javob bera olmay qolishimiz mumkin. Shuning uchun agar ijozat bersangizlar, to'g'ridan-to'g'ri o'sha tushgan savollarga javob bersak-da, savollarga javob berish asnosida o'sha mehnat qonunchiligidagi o'zgarishlarni gaplashib bo'lsak, bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, bot kanalga kelib tushgan savollarni o'qishni boshlayman. Assalomu alaykum. Mening savolim shundan iborat. Davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi yillik asosiy mehnat ta'tiliga chiqarildi. Uning vazifasini boshqa ikkita tarbiyachiga vaqtinchalik vazifa sifatida qo'shib berildi. Shunda ularga vaqtincha boshqaning vazifasini bajargani uchun oylik ish haqqini 0.5%ini to'lab berishmoqchi. Bu qanchalik to'g'ri deb so'ralyapti? Demak, Mehnat kodeksining 116-moddasida bir necha kasb va lavozimda ishlash huquqiy jihatdan tartibga solingan. O'sha 116-moddamizdagi holat mana shu savol muallifi aytgan holatga tushadi. Ya'ni tarbiyachi ta'tilda bo'lishi mumkin, kasal bo'lishi mumkin, va demak, uni vazifasi kimgadir yuklanyapti. Demak, bu holatda demak, xodim o'sha bir necha kasb va lavozimda ishlaganda, uni ish hajmi kengayganda yoki uni ishlab chiqarish zonasi kengayganda, demak, xodimga byudjet tashkilotlarida, demak, o'sha unga yuklatilgan lavozimni maoshini 50%gacha to'lanadi. Bu mana huquqiy asoslantirib yana aytib ketyapmiz. Demak, 116-modda, demak, bu bir necha kasb va lavozimda ishlashdi, huquqiy jihatdan tartibga solsa, buni mehnatiga haq to'lash, demak, o'sha Mehnat kodeksining 259-moddasiga ko'ra byudjet tashkilotlarida, demak, 50%gacha haq to'lanadi. 50%gacha. Byudjet tashkilotlarida. Endi byudjetdan tashqari tashkilotlarda bo'lsa, o'sha ishlagan haqiga, ishlagan vaqtiga mutanosib haq to'lanadi byudjetda. Masalan, 100% bo'lsa, 100% to'lanishi mumkin, lekin byudjetda cheklov bor, 50%gacha haq to'lanadi. Lekin amaliyotda ko'pincha ko'rsatiladiki, xususiy sektorda qaytanga to'lanmayapti-da, davlat idoralarida o'sha qonunchilikdan amal qilish majburiy bo'lganligi uchun to'lanyapti degan holatlarni ham ko'ramiz. Lekin mehnat qonunchiligi mana shu mehnat kodeksi mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, u xoh xususiymi, xoh byudjet tashkilotimi, birdek amal qiladi. Faqat byudjetda cheklov bor, 50%gacha. Byudjetdan tashqari tashkilot bo'lsa 50 emas, 100% ham to'lanadi deyapti. Ya'ni o'sha bajargan ishiga mutanosib to'lanadi. Demak, agar xodim cheklov bor, 50%gacha deb qo'yilgan. Demak, agar xodim boshqa bir hamkasbining o'rniga ishlab bersa va unga tashkiloti 50% qo'shimcha ustama bermaydigan bo'lsa, xodim talab qilishga haqli. U ustama deb, ustamaga chalg'imaylik, bu endi ustamas, o'sha uni o'sha bajargan ishi uchun qo'shimcha to'lov. Qo'shimcha to'lov to'lanishi. Shu joyda yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Demak, 259-moddani birinchi qismiga ko'ra o'sha, demak, 50%gacha no byudjet, demak, amalda qilingan ish bo'yicha haq to'laydi. Lekin 259-moddani ikkinchi qismida nazarda tutilgan, agarda mana shu bir necha kasbda lavozimda ishlash, ya'ni o'sha boshqa xodimga, vaqtincha yo'q bo'lgan xodimga qo'shib berish, buni ishni qo'shib berish, agar o'sha rahbarni, demak, o'rinbosari zimmasiga o'zini lavozim majburiyati sifatida yuklatiladigan bo'lsa, unda to'lov amalga oshirilmaydi. Qachonki mana rahbar ketyapti, demak, o'sha mehnat ta'tiliga ketyapti yoki o'sha balnichni deymiz, o'sha kasallik davriga ketyapti, bunda, demak, rahbar yo'q. Rahbarni, demak, mehnat vazifasi va, demak, vaqtincha u qaytguncha, demak, o'rinbosarga yuklatiladi. Bu holatda o'sha o'rinbosarni lavozim majburiyat sifatida keltirilgan. Rahbar yo'qligida uni majburiyatlari avtomatik ravishda o'rinbosarga o'tadi. Bu holatda lekin haq to'lanmaydi. Mana bu holatda lavozim. Bog'chadan misol keltiradigan bo'lsak, masalan, bog'cha direktor kasal ta'tilda, uni vazifasi metodistga yuklatiladi. Metodistda lavozim majburiyatida bor, shuning uchun metodistlarga haq to'lanmaydi. Hozir yana buni eshitib turgan metodistlar bizga ham haq to'lansin deb qolishlari mumkin. Demak, bu yerda metodistda lavozim majburiyatida borki, shu holatlar bor ekan. Demak, o'sha maktabgacha ta'lim muassasasining direktori kasal ta'tilda umuman o'zini majburiyatlarini bajarmagan taqdirda, o'sha holatda uni vazifasi metodistga yuklatiladi, haq to'lanadi. Yoki mana maktablarda direktor kasal bo'lsa, o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosariga yuklatiladi, haq to'lanmaydi. O'sha doston aytgan 259-moddaning oxirgi qismi, bundan tashqari
Vazirlar Mahkemesi 297-sonli qarori bor, o'rindoshlik asosida hamda bir necha kasb lavozimda ishlash. O'sha qarorda ham bu narsalar tartibga solib qo'yilgan. Rahmat. Juda ham nazarimda bundan ochiq va tafsil savolga javob bo'lmasa kerak. Rahmat. Assalomu alaykum. Muruvvat uyi enagalarining mehnati og'ir mehnat turiga kirib, yillik ta'til 48 kun qilib belgilangan. Yangi mehnat kodeksi asosida bu holatga o'zgartirish kiritildimi? Endi mehnat ta'tili 24 kun berilyaptimi deb so'rayaptilar. Demek mehnat ta'tili yangi mehnat kodeksi kuchga kirgandan keyin faqat kalendar kunlarda belgilanadi. Hozir kunda Vazirlar Mahkamasi qaror ishlab chiqilmoqda. Bu ya'ni o'sha muassasalar, o'quv muassasalari va shunga o'xshash ma'lum bir mehribonlik uylari va boshqa tashkilotlarda kunlarda belgilanayapti. Ya'ni avval ish kunida beriladi, hozir kalendar kunlarda berilgan. Va kalendar kunlarda beriladi. Shunda 48 kundan 24 kunga tushirilganligi to'g'rimi endi bu so'ralyapti? Yo'q, 48 kalendar kuni qilib belgilanishi mumkin va undan ortiq. Undan tashqari yana o'sha mehnat ta'tili berilayotganda 218-229 moddalari bilan tartibga solinadi. Bu 48 kundan tashqari yana iş stajiga qarab ham yangilik bu, iş stajiga qarab ham belgilanadi. Ya'ni masalan, demak aytmoqchisizki, 48 kunga qo'shimcha bo'lishi mumkin, lekin kamaymaydi. Xuddi shunaqa. Demak 24 kunga tushiriladimi deb xavotir bo'lyapti bu yerda, xavotirga o'rin yo'q. Unaqa xavotirga o'rin bo'lmasi kerak. Bo'lsak, mana Mehnat kodeksining 501-moddasi, mana ko'nglingizni xotirjam qiling. 501-modda nima deyapti? Pedagog xodimlarga 36 soatdan oshmaydigan qisqartirilgan ish vaqti hamda yillik uzaytirilgan ta'tillar beriladi. Mana Otabek aka aytdi, o'sha qaror loyihasi bu ishlab chiqildi. Mana biz ham o'sha bevosita ishlab chiqishda ishtirok etdik. O'sha Fan va innovatsiyalar vazirligi, maktabgacha hamda maktab ta'limi vazirligi tomonidan mana shu pedagog xodimlarga ta'tillar loyiha chiqdi. Demak, o'sha oldin sizniki 48 ish kuni bo'lgan bo'lsa, endi hozir mana yuqorida ta'kidlab o'tdilar, kalendar kunlarda beriladi ta'til. 221-modda kalendar kunlarda hisoblanadi. O'sha 48 kun ta'til hozir 56 kalendar kun qilib belgilanyapti loyihada. Endi hozir bu yerda muammo nima? Amaliyotda bizga juda ko'p muammo kelyapti. Ta'tilga chiqarish kerak pedagogni. Tarbiyachi bo'lish mumkin o'sha muruvvat uyini tarbiyasi. Lekin hali qaror chiqqan yo'q. Qaror ta'tilni qanday beramiz deb. Endi biz bu bo'yicha ham tushuntirish berdikki, ta'tilni masalan uni mehnat shartnomasi tuzilganda mehnat shartnomasida turibdi ta'til. Va o'sha paytdagi amaldagi mehnat qonunchiligi bo'yicha endi to'g'ri, u paytda 48 ish kuni berilgan, pedagog xodimlarga 48 ish kuni yillik uzaytirilgan ta'til berilgan. Hozir shu 48 ish kunini kalendar kunga o'girgan taqdirimizda ham 56 kalendar kun bo'ladi. Alixo'ja Xo'jayli bo'ladi, misol. Endi hozir biz amaliyotda ko'ryapmiz, ayrim pedagog xodimlar mana maktab kecha ham murojaat keldi, tarbiyachilarni ta'tilga chiqarmay turibdi ekan. Bu ham noto'g'ri. Nimaga? Ish yili tugagunga qadar ta'tilga chiqarishimiz shart. Agar xodimda qaror chiqsin, qaror chiqqandan keyin ta'tilingiz aniq bo'ladi, ungacha ta'tilga chiqarmay turamiz desha noto'g'ri ekan. Nimaga 230-modda nima deyapti? Xodimga ish yili tugagunga qadar ta'tilga chiqargan deyapti. Agar ta'tilga chiqarmasa, ertaga inspeksiya kelib tekshirib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 49-chi moddasi bo'yicha javobgarlikka tortadi. Qonunchilikda o'zgartirish bo'lib qolgan holatda ham qo'shimcha ravishda beriladi keyinchalik. To'g'ri, Nilufar opa, mana hozircha misol ayrim tashkilotlar hozircha yana bitta yo'li ta'tilni eng kamini berib turibdi. Misol 217-chi modda bo'yicha ta'tilni eng kami 21 bo'lsa, 21-ini beryapti-da, ertaga qaror chiqsa, qolganini siz aytgandek keyin qo'shimcha buyruq qilib, keyin ham o'sha berib tursa bo'ladi. Keyin o'sha qo'shimcha kunlarini xodim o'zi istagan paytda olishi mumkinmi yoki u bo'ldi endi qaror chiqdi, siz davom eting dam olishda deb chiqarib yuboriladimi? Yo'q. Bu endi tashkilotning tuzilishiga bog'liq, ya'ni masalan o'sha o'qituvchilar deyapmiz, ularga nimaga 48 ish kuni, nimaga 56 kalendar kun? Chunki ularni o'zini ta'tilga chiqadigan vaqti bor. Ya'ni masalan, bolalarga orom mana ta'til berilgan vaqtda, demak bu vaqtda o'qituvchilar ham dam olib olishi kerak. Ya'ni ular boshqa vaqtda ta'tilga chiqa olmaydi, chunki u o'qish jarayonida bo'ladi. Boshqa tashkilotlarda o'sha yilni boshidan grafik tuziladi, ya'ni 12 oyni istagan paytida xodim o'sha 12 oyga o'sha xodimlarni bo'ladi. Bundan oldingi savol bo'ldi-yu, masalan, ta'tilga ketsa ikkita xodim uni vazifasini bajaradi. Ya'ni bu ish beruvchi bilan kelishgan holda ta'tillarni belgilab olinadi yilni boshidan. Tushunarli. Lekin yana bir narsaga e'tibor berish kerak, o'sha mehnat qonunchiligiga belgilangan u xodimning huquqi, masalan, o'zining sharoitiga mos kelgan vaqtga ham, aynan o'sha shtatlarga emas, mos kelgan vaqtga mehnat ta'til olish huquqiga ega.
Ha, mesela aytaylik mehnat ta'tilidan bir 10 kun ortib qolgan bo'lsa va qandaydir bir zarurat tufayli davolanishga ketishmi yoki bir oilaviy marosim bo'ladigan bo'lsa o'z hisobidan olmaydi, ta'til hisobidan oladi, to'g'rimi? Mehnat ta'tilini qismlarga bo'lib olish ham bor. Avval masalan 12 ish kuni bo'lsa, hozirgi kunda 14 kalendar kunda u mehnat ta'tilini qismga bo'lib olish mumkin, ya'ni u sharoitiga qarab. Undan tashqari masalan o'sha yil boshida jadval tuziladi-da, ba'zi bir xodimlarga istisno tariqasida u xohlagan vaqtga chiqish mumkin, ya'ni homilador ayollar, yosh va shunga o'xshash boyaga sharoitidan, ya'ni oilaviy sharoitidan kelib chiqqan holda o'sha o'zi xohlagan vaqtga olish mumkin. Albatta bu o'sha ish beruvchi bilan kelishgan holda. Shu o'rinda yana bir narsaga chalg'ib qolmaylikda, bu yerda ish beruvchilarni ham o'ylash kerak. Ta'tilni qismlarga bo'lish, 231-modda ta'tilni qismlarga bo'lishga e'tibor qilaylik. Xodim va ish beruvchi o'rtasida kelishuvga ko'ra, hozir xodim, hali biz eshitib o'tirgan xodimlar, "Oh, ta'tilni qismlarga bo'lar ekan" deb borib ish beruvchiga, "Davay, meni ta'tilimni qismlarga bo'lib berasan" deyishga, demak, bu ikki tomonlama, ish beruvchi va xodim o'rtasida kelishuv, ikki tomon kelishsagina, ish beruvchi ham bo'pti desa, qismlarga bo'lishi mumkin. Mana Otabek aka aytganlari, o'sha 228-moddaning 4-qismida ko'rsatilgan xodimlar bor. 1-2 guruh nogironlari, mana bu 18 yoshga to'lmagan xodimlar bor. Ishni ta'lim bilan birga qo'shib olib borayotgan xodimlar, ham o'qib, ham ishlayotgan. Bu toifa xodimlarga ish beruvchi agar ariza yozadigan bo'lsa, ta'tilni ularga qulay paytda, yozda olamansa yozda, kuzda olamansa kuzda beradi. O'zi lekin boshqa vaziyatlarda mana 228-moddaning oxirgi qismida yozib qo'yilgan grafikda belgilangan ta'tilni, demak, oldin olmoqchi bo'lsa ish beruvchi bilan kelishish kerak ekan. Lekin yuqoridagi xodimlar kelishi shart emas, ular ariza yozsa ish beruvchi ularni arizasini, demak, qanoatlantirish kerak bo'ladi. Shu belgilangan toifa xodimlar yoki tashkilotda o'sha mehnat haqidagi boshqa huquqiy hujjatlari jamoa shartnomasida belgilangan bo'lishi mumkin. Mana hozir ko'ryapmiz, umra haj ziyoratlariga ko'pchilik boryapti, imkoniyatlar kengaydi. Demak, o'sha agar tashkilot jamoa shartnomasida mana umra haj ziyoratini amalga oshiruvchi xodimlarga ta'tilni o'ziga qulay paytda beriladi deb qo'yilgan bo'lsa, mana shu masalan mana haj ziyorati boshlandi, hajga ketayotganlar ham ta'tilni o'ziga qulay paytda olishi mumkin. Agar shu ichki lokal hujjatda ko'rsatilgan bo'lsa. Boshqa toifa xodimlar, demak, nima kelishish kerak bo'ladi. Bugun ko'rsatuvimiz mavzusi mehnat qonunchiligi bo'lgani bois bir qator hamkasblarim tomonidan savol tushdi va shu savolni mutaxassislarga bering degan iltimos bo'lgani uchun aytaman. Demak, ijodkorlarning asosiy oylik maoshidan tashqari gonorari bor, bilasizlar, bu qalam haqqi deyiladi. Shu kunlarda ayrim bir hamkasblarimizdan savol tushyaptiki, mehnat ta'tiliga chiqqan xodim gonorar ishlashga haqqi yo'qmi deyilapti. Ya'ni mehnat ta'tili deb, agar men mehnat ta'tiliga chiqadigan bo'lsam, lekin mening ko'rsatuvim efirga qo'yilgan. Demak, men mana shu efirni ham tayyorlamasligim kerak ekan. Agar tayyorlaydigan bo'lsam, menga o'sha qalam haqqi yozilmas ekan. Bu to'g'rimi mehnat qonunchiligi bo'yicha deb so'ralyapti. Mana shunga javob bormi? Endi Mehnat kodeksining 216-moddasida aytilyapti-da. Xodimga, demak, barcha xodimlarga, ya'ni asosiy ishlaydigan, o'rindoshlik asosida ishlaydigan xodimlarga ham har yili, demak, xodimni o'sha sog'ligini, ish qobiliyatini tiklash uchun, dam olishi uchun yillik mehnat ta'tili beriladi. Har yili beriladi. Ko'ryapsizmi? Demak, dam olish vaqtini o'zi ham nimasi shu, ta'rifi shu. Xodimga dam olish vaqti ish vaqtidan tashqarida, demak, xodim o'zi tasarruf qiladigan, dam oladigan, demak, ish qobiliyatini tiklash uchun beriladigan vaqt davri deb aytilgan. Kodeksda shunday ta'rif keltirilgan. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, demak, xodim mehnat ta'tili chiqqanda bo'ldi, bu mehnat shartnomasida ko'rsatib o'tilgan majburiyatlari bor, o'sha vazifalari bor, ulardan butkul ozod qilinadi. Ha, lekin masalan aytaylik, uning o'sha qalam haqqi uning oilasiga bu qo'shimcha daromad emas-da, bu uning oyligi. Aytaylik, mehnat ta'tiliga chiqqan bo'lishi mumkin, o'sha mehnat qonunchiligi bo'yicha chiqishi kerak bo'lgani uchun chiqqan bo'lishi mumkin, lekin yana agar masalan o'sha kelib ijodiy ishini qiladigan bo'lsa, faqat shuning uchungina u yana qo'shimcha oylik oladi-da, ya'ni oylik olmaydi-da, mana shu ijodiy qalam haqqini oladi. Bunga ham haqqi yo'qmi endi uni? Endi bu bo'yicha asosan mehnat ta'tili tushunchasi bu o'sha xodimni sog'lig'ini tiklab, qobiliyatini tiklab dam olish. Bu agar ijod qiladigan bo'lsa, u unga bu aksiga u hordiq oladi ijod qilib xodimda. Shuning uchun bu bo'yicha masalan qaysidir qonun hujjatlarida bu bo'yicha cheklov yo'q. Ya'ni u ta'tilda bo'lsa-da, ijodiy ishini qilib, ijodini ishini qilish bo'yicha gonorar olishi mumkin. Olishi mumkin, chunki bu bo'yicha normativ hujjatlarda taqiqlar yo'q.
Çünkü bu qo'shimcha daromad emas da, bu uning oyligi. Yoki bo'lmasam patent qaytida, endi masalan jurnalistlar yoki boshqa nimalar, mana operatorlarimiz fuqarolik huquqi shartnoma asosida ishlash mumkin, masalan, mehnat shartnoma boshqa. Fuqarolik huquqi shart ta'til paytida bunga ham cheklov bor, Otabek ham aytadi, qonunchilikda, ya'ni ta'til paytidagi odam fuqarolik huquqi shartnoma asosida, masalan, operatorlarimiz hozir mana mehnat shartnoma asosida ishlayapti. Fuqarolik huquqi shartnoma tuzib, qaysidir bitta o'sha ta'til paytida studiya bilan fuqarolik huquqi shartnoma tuzib, studiyada ishlashi mumkin. Masalan, bunga fuqarolik huquqi shartnomaga cheklov yo'q. Bunaqa qilib, masalan, qo'shimcha daromad olishi mumkin. Xodimda cheklov yo'q, ya'ni fuqarolik huquqi tusdagi shartnoma tuzsa, lekin ish beruvchida mana yangi mehnat kodeksining 11-moddasi bo'yicha nima deydi, mezonlar bor. Ya'ni agar ish beruvchida, masalan, misol qilib olaylik, unda o'zida operator bo'lsa-da, yana agar u boshqa chetdanmi yoki o'zini xodimini qo'shimcha yollashmoqchi bo'lsa, bu mumkin emas. Yangi mehnat kodeksi bo'yicha bunga hozir cheklovlar kiritildi. Ya'ni ishning xususiyatiga qarab, masalan, ish beruvchi ya'ni muayyan shartnoma asosida o'zida mavjud ish tartibi bo'lib turib, yana tashqaridan bir xodimni olib kelib ishlatishga mumkin emas. Agar u fuqarolik huquqidagi shartnoma tuzish mumkin, masalan, o'sha korxonani ish faoliyatidan kelib chiqqan holda, masalan, u televideniya bo'lsa-da, unda masalan, qaysidir joyda uchastkasida, masalan, qurilish ishlari olib borsa-da, masalan, u qurilish bo'yicha nima deydi, fuqaro huquqidagi shartnoma tuzish mumkin. Lekin o'zini yo'nalishi bo'yicha mumkin emas bu narsa. Hozir narsani ko'tardilar-da, o'sha mehnat kodeksining 11-moddasining 3-qismini nazarda tutyaptilar, ya'ni etdi. Hozir mana shu narsa ko'pchilik bizga murojaat qildi. Endi deydi, fuqarolik huquqi shartnoma tuzish mumkin emas. Yo'q. Butunlay taqiqlangan yo'q. Etdi aytilyaptiki, 11-moddaning 3-qismida xodim va ish beruvchi o'rtasidagi yakka tartibdagi mehnatga oid munosabatlarni haqiqatda tartibga soluvchi fuqarolik huquqi shartnoma tuzish mumkin emas. Boshqa holatlarda, yuqorida Otabek ham aytgan holatlarda, mana o'sha fuqarolik kodeksida 630-moddani qarasalaring, pudrat shartnomasi boshlanadi, 703-moddadan haqiqiy vaziyga xizmat ko'rsatish. Ya'ni qonun, sodda qilib aytsak, qonunchilik talablariga rioya qilsangiz, fuqarolik huquqi shartnoma tuzib, bemalol ishlashlari mumkin. Lekin o'sha 11-moddaning 3-qismidagi talablarga, bundan tashqari 33-modda aytayaptiki, agar shu qonun talablarini buzib, fuqarolik huquqi shartnoma tuzib qo'yilsa, u ertaga nima mehnat shartnomasi topiladi. Shu tomonlarga xushyor bo'lsa bo'ldi, atay boshqa holatlarda masalan butkul taqiq yo'q. O'sha bani muhammadlarga to'g'ri aytdilar. Demak, fuqarolik kodeksini 703-moddasida aytilyapti. Demak, haqiqiy vazir xizmat ko'rsatish shartnomasi aytilyapti. Haqiqiy vazir xizmat ko'rsatish shartnomasi, demak, ijrochi buyurtmachining ashyoviy shaklda bo'lmagan xizmatlarini bajaradi, buyurtmachi esa bu uchun haq to'laydi. Demak, ko'ryapmiz, mana fuqarolik huquqi shartnoma asosidagi munosabat bu mehnat kodeksi bilan emasda, keyin fuqarolik kodeksi bilan. O'sha 96-yildan mana kuchga kirgan fuqarolik kodeksi bilan tartibga solinadi. O'sha mana 11-moddani ko'rib, ko'pchilik bo'ldi, endi FHSH tuzish mumkin emas ekan degan haligi darrov shu vahimaga tushadi. Bu demak, faqat o'sha mehnat kodeksi aytayapti, o'sha FHSH asosida mehnat munosabatiga kirib ketmanglar deyapti ish beruvchiga. Kirib ketmasdan o'sha demak fuqarolik kodeksi bo'yicha bemalol tartibga solib ishlash mumkin deyapti. Faqat o'sha 33-moddaga ko'ra agar FHSH bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu endi fuqarolik munosabat emas, mehnat munosabat sifatida bu mehnat shartnomasiga aylanib ketadi sud tomonidan degan shunaqa ba'zi bir cheklovlar kiritib o'tilyapti. Rahmat. Bu yerda qo'shimcha qilsak, bu endi mehnat kodeksi 11-moddasi nimaga kiritilgan sababi, ya'ni bu ish nima deydi, xodimlarni huquqini muhofaza qilish uchun, ya'ni ular masalan fuqarolik huquqi tusdagi shartnoma tussa, ular masalan nima deydi, mehnatga qobiliyat nafaqasi ololmaydi, mehnat ta'tiliga chiqa olmaydi, mehnat ta'til pulini ololmaydi va shunga o'xshagan boshqa to'lovlarni ololmaydi. Shu tarafdan bu narsa ishlab chiqilgan. Rahmat. Keyingi savol, 2022-2023 yil uchun iyul oyida mehnat ta'tilim bor. Iyun oyida oilaviy sharoitim tufayli 10 kunga mehnat haqqi to'lanmaydigan ta'tilga chiqmoqchi bo'lsam, ya'ni haqqi to'lanmaydigan o'z hisobidan deydimi, ta'tilga chiqmoqchi bo'lsam, 2022-2023 yil mehnat ta'tilingdan foydalanasan, aks holda yo'q deb menga javob berishdi. Qanchalik to'g'ri deyilyapti? Endi xo'p, mehnat kodeksining 241-moddasida aytilyapti. Demak, xodim va ish beruvchi o'rtasidagi kelishuvga ko'ra xodim, demak, shaxs saqlamagan ta'til berilishi mumkin. Beriladi deyilmi? Berilishi mumkin deyilyapti. Ya'ni o'sha bu xalq tilida o'sha bessodержание deydi, BS deydi, o'z hisobidan ta'til deydi. Ya'ni
kodeksda ish haqi saqlamagan ta'til berilishi mumkin. Bu yoqda endi ish beruvchi berishga majbur emas. O'zi umumiy qoidaga ko'ra, demak, ish beruvchi bilan xodim kelishib, ya'ni ish beruvchi ishni xususiyatdan kelib chiqib, masalan, ish kam bo'lsa, demak, bemalol berish mumkin. Aksincha, deylik, buyurtma ko'payib ketdi, ishlar hajmi hali nagruzka ko'payib ketdi-da, bu holatda rad etish ham mumkin. Umumiy qoida shu. Lekin mana 242-moddaga ko'ra ish beruvchi ana shunaqa shaxs saqlamagan ta'til beradigan holatlar bor. O'sha demak, nogironligi bo'lgan shaxslar, keyin mana 14 yoshga 12 yoshga to'lmagan farzandi bor, 2 va undan ortiq farzandi bor. Demak, o'sha xodimlarga, keyin urush nogironlar va ularga tenglashtirilgan shaxslarga, bularga endi ish beruvchi shu 1 yil davomida 2 hafta shaxs saqlamaga ta'til berishga majbur. Ana shu 242-moddaga moddadagi toifaga tushadigan bo'lsa, unda ish beruvchi, xo'p, shu toifadagilar 30 kunga so'rayapti, masalan, 1 oyga o'sha shaxs saqlamaga ta'til so'rayapti. İş beruvchi uchun 30 kundan 14 kunni berishga majbur. Qolgan 16 kuniga rad etish huquqi bor. Xohlasa to'liq 30 kunga beradi. Demak, endi xohlaydimi yo'qmi, lekin 14 kun berish kerak. Hozir bu holat bo'yicha to'g'ri ketyaptimi? Endi mana hozir 10 kun so'ramoqchi bo'lyaptilar, o'z hisoblaridan ta'tilning hisobidan olasan degan javob to'g'rimi endi shunda? Hozir bu holatda agar bu ish haqi saqlanmagan ta'til bilan bu xodimda o'zini har yilgi mehnat ta'tilini hozir aralashtirmay turaylik. Mana xodim ish haqi saqlanmagan ta'til so'rab ariza yozyapti. Demak, yuqorida mana Doston ta'kidlagan, agar shu savol muallifi 242-moddadagi xodimlar toifasiga tushsa, masalan, 1-2 guruh nogironi bo'lishlari mumkin. 12 yoshga to'lmagan 2 yoki undan ortiq farzandlari bo'lishi mumkin yoki 2 yoshdan 3 yoshgacha farzandlari bo'lishlari mumkin yoki abituriyentlarga beriladi. Imtihon topshirib kelish uchun 15 kalendar kungacha o'rindosh bo'lishlari mumkin. Bu holatda ish beruvchi, demak, xodimga ish haqi saqlanmagan ta'til berishi majbur ekan. Lekin savol muallifi mana shu 242-moddadagi ko'rsatilgan xodimlar toifasiga tushmasa, ish beruvchi, demak, ish haqi saqlanmagan ta'til bermaslikka haqqi bor ekan. Xulosa qiladigan bo'lsak, shuni. Rahmat. Assalomu alaykum. Menda savol shuki, korxona o'zi o'ylab topgan normalari bo'yicha ishchilarga jazo chorasi ko'rishi mumkinmi? Masalan, ishga kech qolsa yoki boshqa hollarda sizlarga ishxona o'zi chiqargan qarorni yuboraman debdilar. Bu hollarda yana ichki tartib nazarimda. Ichki tartibni nazarda tutayotgan bo'lsa, agar lokal ichki odob-axloq qoidalarida yoki jamoa shartnomasida, masalan, o'sha intizomiy jazo choralari berishni nazarda tutgan holatlarda ko'zda tutilgan bo'lsa, mumkin. Agar undan tashqari lokal hujjatlarda yoki normativ hujjatlarda, masalan, jazolovchi choralardan tashqari ortiqcha jazolovchi choralarni, ya'ni xodimning huquqlarini buzib jazo berishi mumkin emas. Bu qonunchilikka zid holat hisoblanadi. Endi biz bu yerda tushunishimiz bo'yicha hujjatlarni yuboraman debdilar. Menimcha, ichki lokal hujjatlarda nazarda tutilmagan jazo chorasi qo'llangan bo'lsa, shu bo'yicha murojaat qilganlar. O'zi o'ylab topgan norma bo'yicha deyapti. Aniqlashtirish. 312-modda mana hurmatli tinglovchi, eshitib turgan bo'lsangiz, Mehnat kodeksining 312-moddasida intizomiy jazolar ko'rsatib o'tiring. Hayfsan. Xodimda o'rtacha oylik haqini 30%gacha miqdorda, e'tibor qiling, 30%gacha 1% jarima qo'llasa ham bo'ladi. Bizda amaliyotda ish beruvchi ular o'rganib qolgan 30mi 30 deb bosadi, yo'q, 1% ham qo'llang. Ichki mehnat tartib qoidalarida ko'rsatilgan bo'lsa, o'rtacha oylik 50%gacha miqdorda jarima hamda Mehnat kodeksining 161-modda 2-qism 4-5-bandlari bor. Intizomni muntazam buzish bir marta qo'pol biz. Mana shu intizomiy jazo, boshqa intizomiy jazoni qo'llash mumkin emas. Masalan, ko'ramiz, amaliyotda qattiq qayifsan, tanbih, yo'q, mana shu intizomiy jazo deb yozadi. Boshqa intizomiy jazo qo'llash mumkin. Endi hozir ko'pchilik bizni tinglayotgan aynan bir xushyor tinglovchilarimiz, ya, qaysidir bitta tanishim qattiq qayifsan oldi. Yo'q, sizlar ayrim toifadagi mana bu ichki ishlar, prokuratura organi tizimida, Milliy gvardiya, davlat fuqaro, boshqa sohalarda ularda alohida intizomiy ularni nimasi? Alohida ustav nizomlar bilan tartibga solinadi. Masalan, ularda qattiq qayifsan bor. Javob vaqtida saqlashtirgan jazolari bor. U boshqa. Bizning mehnat qonunchiligi bo'yicha mana shu yuqorida ko'rsatilgan 312-moddada ko'rsatilgan boshqa intizomiy jazolarni qo'llash taqiqlanadi. Lekin tashkilot o'zining mehnat haqidagi boshqa huquqiy hujjatlarida boshqa huquqiy ta'sir choralarini qo'llash mumkin. Intizomiy jazo boshqa, boshqa huquqiy ta'sir chorasi boshqa. Masalan, nima bo'lishi mumkin boshqa huquqiy ta'sir chorasiga?
mukofotdan mahrum qilish, mukofotdan qisman mahrum qilish. Mana yil yakuni bo'yicha beriladi, hali xalq tilida aytganda, lekin xalq 13-oylik yashaydi farapa. Ana shularni mahrum qilishni nazarda tutish, lekin bu intizomiy jazo emas. Bu huquqiy ta'sir. Shuni nazarda tutish kerak, lekin tashkilot o'zining ichki lokal hujjatida, jamoa shartnomasida xodimga masalan falan falan harakatni sodir qilsa 60% jarima qo'llayman deb kiritib qo'ysa, bu noto'g'ri ekan. Chunki qat'iy belgilab qo'ygan. Yoki qattiq qayibsan degan jazo qo'llaniladisa, bu noto'g'ri ekan. Lekin boshqa huquqiy ta'sir chorasini qo'llashi mumkin. U albatta o'sha tashkilotda ichki mehnat tartib qoidasida belgilanishi kerak, ichki vakal hujjatlarida. Qo'shimcha qiladigan bo'lsam, bu har bir tashkilotda ichki vakal hujjati, jamoa shartnomasi, tarmoq kelishuvlari mavjud. Bular albatta üç tomonlama kelishuv, ya'ni kasaba uyushmasi bilan ham kelishiladi. Kasaba uyushmasi masalan bu jamoa shartnomani tuzayotganda o'sha asosan mehnat kodeksidan olib qo'yiladi qoidalar. Ya'ni osmondan yo boshqa joydan o'zlari qo'yilmaydi. Agar u normadan chiqqan bo'lsa, u albatta tartibga solinadi. Undan tashqari ichki tartib qoidalari bo'yicha yana reglament, o'sha Vazirlar Mahkamasining qaror reglamenti bor. O'sha yerda ham ko'rsatilgan kriteriya, ya'ni mezonlari o'sha bo'yicha qilinadi. Undan chiqmaydi. Tushunarli. Toshkent shahridan Akbarov Xayriddin. Toshkent shahridagi ayrim bog'chalarda qorovullar 24 soat ishlashadi. Ayrimlarda esa 12 soat. Mehnat qonunchiligimizda necha soat qilib belgilangan ish soati? Ish vaqti masalasi, xo'p, Mehnat kodeksida mana aytilyapti, normal ish vaqti bor. Normal ish vaqti demak, bu haftasiga 5 kunlik yoki 6 kunlik ish haftasidan qat'i nazar 40 soatdan oshib ketishi mumkin emas. Bu 40 soat, o'sha 41 soat 42 bu mumkin emas, qonun buzilish hisoblanadi. Va keyin yana 206-moddada shunaqa norma bor. Xodimga, demak, bir ish kuni tugashi bilan yoki bir smena tugashi bilan ikkinchi smenaning boshlanishi orasida xodim uchun, demak, dam olish uchun vaqt beriladi. Demak, bu vaqt 12 soatdan kam bo'lmasligi kerak. Degan o'sha qat'iy norma bor. Demak, hozir mana qorovullar mana xo'p amaliyotda bizdan so'rab turishadi. 24 soat ertalab 8da keladi, keyingi kun 8gacha. 8da ketadi. O'sha smena qorovulda smena turadi. Lekin buni hisobida yana 1 kun 2 kun dam oladi. Ha, endi o'zlar kelishib 2 3 kunda bir kelishadi. Bu ko'ryapmiz, demak, o'sha mehnat qonunchiligining buzilishi. Demak, o'sha bir smenaning tugashi bilan ikkinchi smenaning o'rtasida dam olish uchun xodimga 12 soat albatta nima dam olish uchun vaqt berilishi kerak. Yani bu 24 soat ishlatish demak bu nima? Lekin qorovul staji nazarimda o'zi qorovullikka borayotgan odam bilib boradi-ku, masalan, bir sutka turishini bilib boradi-ku yoki qorovullikda ham ikkita smenali bo'lish kerakmi ish? 3 kunda bir turganda bir haftada 48 soat bo'ladimi shunday? Bunaqa, demak har yili o'sha kalendar yilda kalendar ishlab chiqiladi. Ya'ni bu o'sha ishlab chiqarishda ish vaqti taqvimi degan tushuncha bor-da. Bu masalan har yili o'sha yil uchun ish vaqti me'yorlarini davomiyligi ishlab chiqiladi va bunda o'sha 5 kunlik ishlaydigan xodimlar bor, 6 kunlik ishlaydigan xodimlar bor, undan tashqari o'sha aytganda smenni ishlaydigan xodimlar bor. Ana shu 3 ta rejimda hammasida har oyda, har haftada ish soatlari o'zi bo'lingan. Ya'ni hozir bular birinchi shartini aytdi, ya'ni dam olish vaqti 12 soatdan kam bo'lmasligi kerak. Ikkinchisi o'sha me'yor, ya'ni soatlari u aniq belgilangan va o'sha soatdan oshmasi kerak. Mana shu ikkita qoidaga amal qilsa, ya'ni ish beruvchi bilan o'sha kalendar boyiga reja tuzilib chiqsa, masalan, har oy uchun yanvar oyi, fevral oyi uchun как сетка ko'rinishida ish grafiki tuzilib chiqiladi o'sha qorovullarni. Endi Otabekaga tushunishim bo'yicha hozir so'rayotgan odamimiz aytayaptiki, u kishi 24 soat ishlaydi, lekin ayrim qorovul boshqa hamkasblari 12 soat ishlar ekanda, o'sha bir-biri bilan kelishadi. Masalan, ba'zi birida masalan aytadiki, san dedi kunduzi kuni turib berasan dedi, masalan bir hafta men kechqurun turaman dedi, yoki teskarisi. Kechqurun turib berasan kunduzgi dedi. Yoki 24 soat kelishi. Demak, bu joylarda ikkita qorovul shtati olingan bo'ladimi yoki bitta ishga ikkita kishi olingani? Bitta postda agar u kechayu kunduz nima deydi? Qo'riqlanadigan bo'lsa 4,5 stavka lavozim kiritiladi. 4,5. O'sha 4,5 mana shu ish vaqti boyagi soatidan bo'linib kelib chiqqan holda belgilangan. Xulosa qiladigan bo'lsak, Xayriddin Akbarovni mehnat qonunchiligi bo'yicha huquqi buzilgan bo'lib chiqyaptimi bu yerda? Yo'q, yo'q, yo'q. Uni aytayapman. U o'sha ikkita mezonni tekshirish kerak. Birinchi mezon o'sha bir oyda berilgan soat
Masalan, hozir bu yilga aytaman. Masalan, iyun oyi uchun 143 soatdan ko'p ishlash mumkin emas. Bir oydan bu? Bir oyda. Masalan, o'tgan may oyida 155 soat bo'lgan. Masalan, aprel oyida 131, iyul oyida masalan 150 soatdan oshishi mumkin emas. Ya'ni bu taqvim ishlab chiqilgan, bu yilda boshida qilinadigan narsa. I o'shanga rioya qilish kerak. O'sha soatdan oshib ketmasa bo'ldi va ikkinchi mezon bu dam olish orasidagi vaqt 12 soatdan kam bo'lmasligi kerak. Tushunarli. Agar qorovullar bo'yicha kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligining buyruq loyihasi ham tayyorlangan, hozir nimada regulyatsiyaga qo'yilgan, mana yuqorida aytdilar. Buni o'zi endi loyiha, endi tez kunlarda balki kuchga ham kirib qolar. Mana formulasi ishlab chiqilgan, mana 7 ni 24 ga ko'paytiriladi, ya'ni bir haftamiz 7 kun, 24 ya'ni 24 soat bir sutka 7 ni 24 ga ko'paytirib 40 ga bo'linadi. Mana yuqorida Doston aytgan o'sha normal ish vaqti bir 40 soatdan oshmasligi kerak. Shunda, demak, shunda qorovullar soni kelib chiqadi, masalan. 7 ni 24 ga ko'paytirib 40 ga bo'linadi, demak, o'sha bitta postga to'g'ri keladigan qorovullar soni kelib chiqadi. O'sha yuqorida aytilgandek, bu 4.5 shtat birligini shunda tashkil qilyapti. Bu endi hujjat loyihasi ishlab chiqildi. Tushunarli, bizda ayni dam reklama e'lonining vaqti ekanligini ma'lum qilishyapti. Reklamadan so'ng yana javob beramiz. Demak, biz yana efirdamiz. Siz O'zbekiston telekanalida yuridik klinikaning navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Hurmatli ekspertlar, savollarimiz ko'p, lekin vaqtimizning yarmi o'tib ketganligini inobatga olamiz va imkon darajasida tez-tez konkret javob berishga harakat qilamiz. Toshkent viloyatidan Ashirboyev Abdujalil. Klasterda ishlaymiz. Bizga mehnat ta'tili ham, kasallik ta'tili ham berilmaydi, puli nazarimda tutilyapti yoki umuman ta'tilning o'zi. Fuqarolik shartnomasi asosida ishlaymiz, shuning uchun mehnat ta'tili berilmaydi deyishdi. Bu qanchalik qonunchilikka to'g'ri keladi? Xususiy korxonalarda ishlaydiganlar ta'tilga chiqishi mumkin emasmi deb so'ralyapti. Yuqorida javob aytdim, mana Otabek aka, men fuqarolik huquqiy shartnomani qaysi holatda tuzish, qaysi holatda tuzmaslik kerakligi, lekin umumiy nima qiladigan bo'lsak, Mehnat kodeksining 217 moddasiga ko'ra ta'tilni eng kam davomiyligi 21 kalendar kun, demak, hurmatli mana biz eshitayotgan ish beruvchilar, mana xodimlar, demak, bu ish mehnat shartnomasi asosida ishlayaptimi xodimga, u xoh xususiy tadbirkor bo'lsin, xoh byudjet tashkiloti bo'lsin, kamida 21 kun ta'til berish shart ekan. Klasterda bular mehnat shartnomasi, bular hozir fuqarolik huquqi, balki ko'rish kerak fuqarolik huquqi. Agar bular hozir fuqarolik mana qonunchilik bo'yicha menga ta'til bering deydigan bo'lsa, bizda ta'til nazarda tutilmagan deb javob berilibdi. Talab qiladigan bo'lsa, xohlamasang ishdan bo'sha degan talab qo'yish mumkin-da. Mehnat ta'tili berish, o'sha xodim kasal bo'lganda, ya'ni vaqtincha mehnatga qobiliyatsiz bo'lganda unga nafaqa to'lanadi. Bu demak, mehnat qonunchiligida xodimga beriladigan kafolatlar. Endi 11-chi moddaning 12-chi qismida aytilyapti. Quyidagi shaxslarga deyilgan, demak, mehnat qonunchiligi, xususan mana mehnat kodeksi, o'sha kasallik bo'lganda balishni to'lash bo'yicha qonunchilik tatbiq etilmaydi. Ya'ni fuqarolik huquqiy shartnoma asosida ishlaydigan shaxslarga mehnat qonunchiligi qo'llanmaydi. Agar haqiqatdan lekin fuqarolik huquqiy qonunchiligi bu asosiy ishidan tashqari yana bir joy nazarda tutilyaptimi? Mehnat shartnoma tuzgan xodimlar uchun qo'llaniladi. Fuqarolik kodeks, fuqarolik shartnomasi fuqarolik kodeksi bilan tartibga solinadi va unda o'sha mehnat shartnomasi singari imtiyozlar nazarda tutilmaydi. Shuni aniqlab ketaylikki, ayrim noinsof ish beruvchilar, ya'ni ular fuqarolik shartnomasi deb turamiz. Fuqarolik shartnomasi deyilgan. Mana shu mehnat qonunchiligida nazarda tutilgan kafolatlarni bermaslik maqsadida ta'til, ayollarimizga dekret ta'tili, bandlikni pullarini bermaslik maqsadida faqatcha tuzib qo'yadi. Lekin mohiyatan u mana qog'oz shaklan u qo'lidagi shartnoma fuqarolik huquqiy shartnoma deyilgani bilan, lekin u mazmun, xodimning faoliyati, u yakka tartibdagi mehnatga oid munosabat. Bu holatda demak kafolatni taqdim qilish kerak bo'ladi. Uning uchun endi agar u haqiqatdan bu o'sha fuqarolik huquqiy shartnoma qonun talablariga rioya qilinmay, mana yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, qonun talablariga rioya qilinmay tuzilgan bo'lsa, bu tuzilgan shartnoma mana 33-chi moddaga ko'ra, demak, mehnat shartnoma deb topilsa, unda keyin kafolatlarni ham berish kerak bo'ladi. Demak, hozir Abdujalil Ashurboyev hech narsa talab qila olmaydilar, to'g'rimi? Fuqarolik shartnomasi asosida deb aytilibdi o'sha rahbariyat tarafidan. O'sha bajarilgan ishlar uchun fuqarolik shartnomasi bo'lsa, mehnat ta'tili
demek kasallik var davri uchun demak o'sha bir nechta pulni to'lamaydi. Agar haqiqatda demak fuqarolik shartnomasi. Agar haqiqatdan qonuniy tuzilgan bo'lsa, uning uchun bir uni shartnomani ol, o'zlarini qilib olasiz. Agar qarshi bo'lmasangizlar, Muhammad Amin aka, mana telefon raqamlari bor ekan, sizga ko'rsatib beraman. Aniqlashtirib nima qilamiz? O'sha tuman shahar adliya bo'limlariga murojaat qilishlari mumkin o'zlarini xuddi. Qoraqalpog'iston Respublikasidan Sidaliyev Muhammad Ali. Uztransgazda ishlar edim. Meni boshqa tumandagi filiallardan biriga shtatim bilan majburan o'tkazib yuborishdi, majburan. Uyimni kreditga olganman, oilada bir o'zim ishlayman, ishga qatnashga qiynalyapman. Shart qo'ysam, boshqa ish topishingiz yoki ishdan bo'shashingiz mumkin deb aytishyapti. Ya'ni boshqa joyga borib ishlay olmayman degan gapini aytganda, buni shart deb qabul qilishyapti-da, xohlamasangiz ishdan bo'shashingiz mumkin degan gapni aytishyapti. Bu xodimni mana o'zini ishidan boshqa tuman filialiga jo'natishgan. Uyimdan uzoqda deyaptilar. Asosiy boquvchi o'zlari ekanlar va uy kreditga olingan, qiynalyapman deyaptilar. Endi bizda bu holatni bir aniq ko'rish kerak. Ba'zi bir qoidalar bor. Mana mehnat shartnomasida shartlashib olinmagan ish joyini o'zgartirish mehnat shartlarini o'zgartirish hisoblanmaydi degan qoidalarimiz bor-da. Endi lekin bu xodimimizda masalan ish joyi o'sha mehnat shartnomasida shartlashilgan bo'lsa va shartnomada shartlashilgan bo'lsa xodimni boshqa joyga endi xalq tilida bu rotatsiya deymiz, ko'pchilik rotatsiya qilinadi, lekin mehnat kodeksida rotatsiya yo'q. U rotatsiya u davlat fuqarolik xizmatida bor. Ixtiyoriy majburiy rotatsiyalar bor, lekin bular hozir o'stirangan davlat fuqarolik xizmatchi hisoblanmaydi. Hozir bu holatda, ya'ni hozir holatni aniq bilmaymiz-da. Telefon raqamlari bor. Umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, xodimni umuman boshqa ishga o'tkazish, doimiy boshqa ishga o'tkazish, vaqtincha boshqa ishga o'tkazish bilan tashqari biror bir filialga shtati bilan birga majburan ko'chirish mumkinmi? Hozirligi bo'lish kerak. Endi bu yerda hozir ko'rib chiqish kerak, uni haqiqatan jamoa shartnomasi shartlari bor. O'sha mehnat shartnomasi shartlarini ko'rib, keyin xulosa qilish kerak. Endi hozir bu yerda qarang. Haqiqatan holat juda aniq emas ekan, lekin bir umumiy bir xulosa fikr beradigan bo'lsak, demak xodim hozir aytish bo'yicha A filialdan B filialga o'tyapti. Majburan. Majburan o'tyapti. Demak, ikkita filialda odatda mana filiallar demak alohida o'sha rahbar bo'ladi. Demak, ikkita filialda ham ish beruvchi boshqa-boshqa. Agar boshqa-boshqa bo'lsa, unda boshqa ishga o'tkazish bo'lmaydi-da. Filial to'g'ri bitta tizimda O'ztransgazda bo'ladi. Lekin u, misol uchun, A filialda demak rahbar ish beruvchisi boshqa, B filialda boshqa. Ikkalasi bilan mehnat shartnomasi. Ya'ni bu degani A filial bilan shartnomani bekor qilib, B filialga yana shartnoma qaytadan tuzish kerak. Bu degani endi shartnomani bekor qiladigan bo'lsa, u shartnoma bekor qilish asosli bo'lish kerak. Ya'ni ish beruvchi tashabbusi bo'lsa, o'sha qisqarish bo'lish kerak. Malakasi yetarli emas, o'sha mehnat majburiyatini muntazam bir marta qo'pol ravishda buzgan, shunaqa asosli bo'lish kerak. U haligi bizda demak ko'pchilik mana Muhammad Amin aka aytgandek rotatsiya shaklida rotatsiya deb o'tkazishadi, lekin boya yuqorida aytilgandek rotatsiya degan o'sha termin, shunaqa institut yo'q mehnat qonunchiligida. O'shaning uchun yanada aniqlashtirib olish kerak, lekin umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, bu agar boshqa joyga o'tishda bu agar noqonuniy bo'lib qoladi. Otabek, bo'lmasam bu savolni egasi telefon raqamlarini berganlar, ko'rsatuvdan so'ng sizga mana yuboramiz. Samarqand viloyatidan Karimov Latif. Xususiy korxonada 2020 yilda bir yil davomida ishladim. Orada korxona bankrot bo'ldi. Hujjatlarim korxona egasida qolib ketdi. Uyiga bordim, yaqinlaridan so'radim. Hech kim qayerga ketganini bilmaydi. Hujjatlarim yo'q bo'lgani uchun boshqa joyga ishga kira olmayapman. 58 yoshdaman, stajim 30 yil yoki pensiyaga chiqishim mumkinmi? Hujjatlarimni topishda qaysi tashkilot yordam bera oladi? 20 yil staj menimcha pensiyaga chiqish uchun asosli bo'la oladi. Erkak kishi ekanda 58 yoshman deyaptilar, demak erkak kishi ekanda. Erkak kishi Karimov Latif. 60 yosh o'zi, 60 yosh pensiya yosh. Fuqarolarning davlat pensiya tanlovi. Lekin 20 yillik staj bo'lsa, erkaklar 60 yosh, 25 yil staj. Ayollarimiz 55 yosh, 20 yil staj yoki 54 yoshdan 20 yil staj bo'lsa chiqadi. Endi bu degani bizda noto'g'ri tasavvur shakllangan, Nilufar opa sizlarga aytamiz, 25 yo'q. U masalan erkak kishi 60 yosh, kamida 7 yil staj bo'lsa pensiyaga chiqib ketaveradi. Pensiyaga yoshga doir, yoshga doir pensiyaga chiqish uchun kamida 7 yil staj kerak. Masalan, erkak kishi 60 yoshga to'ldi, kamida 7 yil staji bor, yoshga doir pensiyaga chiqaveradi. Shunga mutanosib pul to'lanadi. Endi hozir bu holatda xususiy korxonada ishlaganman, hujjatlarim yo'q deyaptilar. Endi bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasini davlat pensiyalarini tayinlash va to'lash tartibi to'g'risida nizom bor. Ya'ni o'sha hujjatlar yo'q bo'lsa, qanaqa tartibda ishlar amalga oshirilishi tushuntirib qo'yilgan. Vazirlar Mahkamasining 592-sonli qarori bor.
Agar o'sha hujjat, arxiv hujjatlari hammasi yo'q bo'lsa, oxiri keyin bu sud tartibida. Lekin mehnat stajim 30 yil deyaptilar-ku. Hozir o'sha hujjatlarni menimcha tushunishim bo'yicha daftarchalari yo'q, daftarchalari nima bo'lib ketgan, o'sha hujjatim yo'q. Agar stajlari 30 yil bo'ladigan bo'lsa, boshqa bo'lib 50 yil staji bo'lsa ham, misol sodda qilib tushuntirsam, erkaklar 60 yoshdan chiqadi. Faqat endi hozir bu gapirsak cho'zilib ketadi, pensiya yoshini 5 yilga qisqartirish bor, 10 yilga qisqartirish bor, yoshidan qat'iy nazar pensiyaga chiqish bor. Hujjatlarni tiklash imkoni bor. Alohida toifaga tushish kerak. Hujjat tiklash kerak. Albatta tiklasa bo'ladi. Qo'shimcha qilib aytmoqchiman, haqiqatan ham ko'pincha mana shu yoshga doir pensiya chiqayotganda fuqarolarimiz aynan o'sha vaqtga borib stajlarini topa olmaydilar. O'sha hattoki arxivlardan ham, arxivni masalan ma'lumotnomasi bo'lmagan taqdirda ham bu yerda bular hujjat yo'q deyapti. Lekin mehnat nimasi bo'lishi mumkin? Mehnat daftarchasi qo'lida, o'sha mehnat daftarchasi bor hollarda sudlar tomonidan tasdiqlab beriladi. Agar mehnat daftarchasi ham bo'lmasa. Mehnat daftarchasi bo'lmaganda arxivlardan ma'lumotnoma bersa, o'sha ma'lumotnoma asosida sud tomonidan sud qarori bilan. Chunki bor yo'g'i 1 yil ishlagan ekanlar. Nazarimda undan oldingi joylaridan ma'lumotlar yig'ish kerak bo'ladi. Oxirgi 1 yilda o'sha xususiy korxonada ishlagan, ya'ni 29 yilda endi boshqa joyda ishlaganlari bor. 4-5 joyda bo'lishi mumkin. Bu ishlaganlik o'sha to'g'risida ma'lumotlar mana arxivga tushadi. O'sha o'zining huddagi arxivga nima murojaat qilsinlar. Agar u o'sha korxona nima bo'ladigan bo'lsa, sud tartibida bor. Tushunarli. Bevosita agar huquqiy maslahatlar olaman degan bo'lsa, mana tuman shahar adliya bo'limlari bor. Ulardan ham batafsilroq mana holatni oydinlashtirib, ma'lumot olishlari mumkin. Rahmat. Namangan viloyatidan Yoqubjon Sobirov. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p mehnat ta'tili haqida muhokamalar ko'p bo'lyapti. Shu haqida to'liq ma'lumot berib o'tsangiz, aynan qaysi mehnat ta'tili haqida ekan? Savol mujmalroq. Mehnat ta'tili bilan bog'liq mayli ma'lumot beraylik, endi nima nazarda tutganlar bilmayman. Mehnat ta'tili nazarimda o'sha hozir biz yuqorida aytdik-ku, endi 48 kun bo'lar ekan degan, bundan keyin 24 kun emas, 48 kun bo'lar ekan degan gap. 48 chaqirmaylik, u pedagog xodimlarga edi, o'zi ta'til eng kam muddati. Oldin mana eski kodeksda 134-chi moddasi bor edi. Ta'tilda eng kami 15 ish kun edi. Hozir mana demak, kamida 21 kun bo'libdi. Demak, u oddiy qorovul bo'ladimi yoki farrosh opamiz bo'ladimi? Demak, kamida 21 kun ta'til chiqish shart ekan. U hattoki xususiy tadbirkor bo'lsa ham, ta'tilda muddati mana o'zgaribdi. Endi yana bitta o'zgarish, endi soddaroq qilib tushuntiraman. Oldin ta'tillar ish kunida hisoblanardi. Ya'ni masalan, siz ta'tilga chiqsangiz, yakshanba qo'shilmasdi ta'tilingizga, misol. Endichi, hozir ta'tillar endi kalendar kunlarda hisoblanyapti. Masalan, siz misol 1 iyul sanasidan ta'tilga chiqadigan bo'lsangiz, 1 2 3 4 5 6 7 o'rtada yakshanba ham ta'tilda chekirib ketadi. Faqatgina o'sha ishlanmaydigan bayram kunlarimiz, ya'ni hozir mana 208-chi moddada o'sha 9 ta ishlanmaydigan bayram kunlari bo'lsa, ana o'shalar qo'shilmaydi. Hatto mana hozir biz ayrim bayramlarda 5 kun dam olyapmiz. Ularchi. Ha, yashang Nilufar opa. Bu hozir ko'pchilik har kuni mana biz o'sha Telegramdagi mehnat huquqi kanalimga har kuni shu savol keladi, javob berishdan charchamayapmiz. Demak, mana prezidentni PF 270 sonli farmoni bor. PF 270 son farmoniga ko'ra mana 30 iyun juma qo'shimcha dam olish kuni. Muhammadam aka, 30 iyunni ta'tilga qo'shamizmi, qo'shmaymizmi deyapti. Yo'q, bu 221-chi moddada aniq aytib qo'yilibdi, 2-chi qismda. Nima deyapti? Faqatgina ishlanmaydigan bayram kunlarini ta'til muddatiga qo'shmaysiz deyapti. Masalan, 9 ta. Mana Qurbon hayiti yaqinlashyapti. Qurbon hayiti endi hali kuni aniq emas. 28 ga to'g'ri kelar, 29 ga to'g'ri kelar. Misol, Qurbon hayitini ta'til muddatiga qo'shmaymiz. Siz aytgan Nilufar opa o'sha qo'shimcha dam olish kunlari, 30 iyun, 1 iyul masalan, 6 kunliklarga qo'shimcha dam olish. Bu qo'shimcha dam olish kunlari ham ta'til ichiga kirib ketadigan. Faqatgina shu yakshanbadagi ketilaver. Dam olish kuni qilib hisoblanadi. Shuni faqatgina Qurbon hayiti qo'shilmaydi. Mana hozir demak 24 kunlik ta'tilga u 5 kun ham qo'shilib 29 kun bo'lmaydi. Yo'q. Endi bitta aniqlik kiritish kerak. Mana hozir aytayapmiz, eng minimal ta'til 21 kalendar kun, demak 21 kalendar kun sanalayotganda o'sha 9 ta bayram faqat qo'shilmaydi. Qolgan 365 kundagi hamma bu qo'shimcha dam olish kuni bo'lsin, ko'chirilgan bo'lsin, hammasi qo'shiladi. Undan tashqari mana qo'shimcha ta'tillar deyapmiz. Bu 219-chi moddasida o'sha mana bu ish stajiga qarab beriladi. Ya'ni xodim 10 yil ishlagan bo'lsa, o'sha tarmoq yoki o'sha tashkilotda 10 yil ishlagan bo'lsa, unga 21 kun kalendar kuni berilgan bo'lsa, demak u 21 plus 4, ya'ni 25 kalendar kun qilib belgilanadi unga. Undan tashqari yana
og'ir noqulay tabiiy iqlim sharoitlari uchun alohida o'sha vazirlar mahkamasi qarori bilan belgilangan qo'shimcha ta'til kunlari belgilangan. Undan tashqari yana o'ta og'ir mehnat sharoit, og'ir mehnat sharoitlarida ishlagan uchun ularga ham o'sha vazirlar mahkamasida qaror bilan belgilangan tartib qoidalari mavjud. Tushunarli. Nima uchun O'zbekistonda ma'muriy kodeks o'z o'rnida ishlaydi, lekin mehnat kodeksining xodim normal ishlashi uchun sharoitlar va ish vaqti belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, ayrim rahbarlar tomonidan majburiy mehnatga majburlash yo'llarini topishadi. Xodim o'z huquqlarini bildirsa, ishdan bo'shatish chorasini ko'ryapti. Bu holatlarni oldini olish uchun mehnatni muhofaza qilish tashkilotlari ham ish olib boradimi, deb so'rayaptilar. Yani mehnat kodeksi uchun ishlamaydi-yu, lekin hali ma'muriy kodeks nimaga ishlaydi deb so'ralyapti. Bu biz hozir kunda xursandmiz, o'sha xodimlar o'zini huquqini bilib boryapti, ya'ni o'sha huquqiy savodxonligi ancha oshdi odamlarni. Bundan biz juda ham xursandmiz. Demak, bu to'g'ri savol. Demak, o'sha hududiy mehnat inspektorlariga murojaat qilsa bo'ladi. Nimaga olib bormayapti degan savolga oydinlik kiritishimiz kerak. Haqiqatan ham mehnatni muhofaza qilish tashkiloti qayerga qarayapti, nima ishlayapti deyilyapti. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tomonidan bu masalaga masalan shundoqligicha tashab qo'yilgani yo'q. Mehnat inspeksiyamiz tomonidan barcha respublikamizni hududlarida o'zini belgilangan masalan maqsadli tekshiruvlar bo'lsa, davlat korxonalariga chiqib tekshiruvlar ham reja grafiklar asosida amalga oshirilmoqda. Undan tashqari barcha mana shu xodimlarimizni mana shu mehnat huquqlari buzilganda murojaat qilish huquqiga ega. Davlat mehnat inspeksiyasi ya'ni vazirlik huzurida mavjud. Bugungi kunda uni ishonch raqamlari 1176 ushbu raqamlarda fuqarolarimiz mana shuna huquqini buzilgan holatlarda murojaat qilsa, albatta joyiga borib, respublika darajasi bilan yoki viloyat tuman darajalarida bo'lsa, u yerda ham mehnat huquq inspektorlarimiz mavjud, joyiga chiqib holatni o'rganib, haqiqatdan ham bugungi kunda mana shu mehnat qonunchiligi buzilgan holatlari aniqlanib, bir qancha jarimalarga tortilyapti. Bu faqat ma'muriy kodeks ishlayotgani yo'q, mehnat kodeksi ham albatta ishlab, bugungi kunda buni ustida amaliy ishlar qila olinyapti. Yana fuqarolarimiz murojaat qilib o'z huquqlarini himoya qilishlari mumkinligini ham mana ochiq aytishimiz mumkin. Shu o'rinda bitta muammoni ham aytib ketayin, ochiqchasi gaplashaylikda. Endi to'g'risi ishxonada haqiqat izlab, endi ertasiga ko'chada ish izlayapman degan naql amaliyotda bor. Chunki o'sha mana 1176 ga xodim telefon qiladi, bular boradi. Haqiqatan qonun buzilishi bor. Keyin ertaga ish beruvchi uni tayiga suv qo'yishni boshlaydi. Shuning uchun xodimlar qo'rqadi. Mana men o'zimga ham deyarli har kuni lof bo'lmasa 50 ga yaqin murojaat kelaman mana kanalimizga. Aytaman, mana mehnat inspeksiyasining ishonch raqamini beraman. Haqiqatan huquqlari buzi yo'q dedi, men dedi, murojaat qilsam dedi, ertaga ish beruvchi meni o'ldiradi dedi. Murojaat qilmaydi, xodimlarda qo'rquv bor. Ochig'ini aytish kerak. Endi men bu bo'yicha oldin ham o'zimni takliflarimni berganman. Mana jismoniy va endi yechiman berishimiz kerak. Hozir biz quruq gap emas, yechiman berishimiz kerak. Mana jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunga ko'ra anonim murojaatda ko'rib chiqilmaydi. Ya'ni hali yumaloq xat deymiz. Masalan, Nilufar opa siz hali shaxsiyatingizni sir saqlagan holda murojaatingiz ko'rib chiqilmaydi. Masalan, inspeksiyaga ham masalan anonim murojaat kelsa ko'rilmaydi-da misol. Chunki qonunda, lekin xodimlar shaxsini ochiq murojaat qiladigan bo'lsa, bular ko'pida qo'rquv bor. Ochig'ini ham aytish kerak, amaliyotda ertaga bu o'q haqqini talab qilib qoladi degan tasavvur bor ish beruvchilarda. Hammada ham mas'ul bor. Shuning uchun ham biz taklif berganidek iloji bo'lsa, mana shu ayniqsa mehnat qonunchiligi bo'yicha qonun buzilish holatlarida xodimlarga mana shu anonim murojaat yo'llash bir nimasini ham ko'rib chiqish kerak. Bir yechim, bu ham bitta yechim. Chunki ko'pchilik baribir hozir 1176 ni biladi. Ko'pchiligi murojaat qilmaydi, qo'rqadi. Assalomu alaykum. Mehnat kodeksining 229-moddasiga asosan intizomiy jazoning amal qilish muddati ichida xodimga mehnat natijalariga asoslanmagan mukofotlar qo'llanilmaydi. Bu norma intizomiy jazo 2023 yil 30-aprelgacha qo'llanilgan intizomiy jazo berilgan xodimlarga ham qo'llaniladimi? Savol tushundinglarmi? Ya'ni 30-aprelgacha qo'llangan deydimi?
Bu norma intizomiy jazo 2023 yil 30 aprelgacha qo'llanilgan intizomiy jazo berilgan holatlarga ham qo'llaniladi. Albatta 229 emas, adashib bilan 299-modda. O'zi aslida 299-moddamiz, ya'ni 299-moddaga ko'ra xodim mana intizomiy jazo oldi. Haysan olgan, jarima olgan. Endi u 161 da 4-5 bo'ladigan bo'lsa, shartnoma bekor qilib o'zi ketgan bo'ladi. Endi o'sha haysan jarimasi bordir. Demak, mana shu intizomiy jazo amal qilish muddati davomida xodimga rag'batlantirish choralari yoki bayram pullari, masalan, o'sha mehnat ta'qib tizimida nazarda tutilgan o'sha bayram pullari, Qurbon hayiti munosabati bilan aytaylik, bayram pullari berilmaydi deb yozib qo'yilgan. Hozir savol muallifi so'rashyaptiki, intizomiy jazoni 30-aprelgacha olgan. Ya'ni Mehnat kodeksi 30-apreldan kuchga kirdi-yu. 30-aprelgacha aytaylik, misol 20-aprelda jazo olganman. Endi menga 299-moddani normasi tatbiq qilinadimi deyaptilar. Savol shunaqa mazmunan. Endi bu yerda aytadigan bo'lsak, normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunning 41-moddasiga ko'ra, normativ huquqiy hujjat kuchga kirgandan keyingi vujudga kelgan ijtimoiy munosabat tartibga soladi-da. Ya'ni kodeks mana 30-apreldan kuchga kirgan bo'lsa, demak 30-apreldan vujudga kelgan ijtimoiy munosabat tartibga solish kerak mana normativ hujjat nimasi bo'yicha. Demak, agar bu xodimimiz 20-aprelda jazo olgan bo'lsa ham, lekin endi eski kodeksda 180-moddasi bor edi. Shu 299 o'sha eski kodeksda ham intizomiy jazo olgan xodimga rag'batlantirish choralari qo'llanilmaganda. To'g'ri, ayrim bir o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Faqat endi yangi kodeksda 299-modda aniqlashtirib ketdi. Bayram pullari oladimi yo'qmi? Mukofot puli oladimi yo'qmi? Xodim demak intizomiy jazosi bo'lsa, rag'batlantirish choralari qo'llanilmaydi xodimga. 30-aprelgacha o'tib ketgan bo'lsa-chi? Ya, chunki baribir 30-aprelgacha intizomiy jazo amal qilish davomida, intizomiy jazoni amal qilish muddati 1 yil. Xodim, masalan, aytaylik, kodeks kuchga kirgungacha olgan bo'lsa ham, lekin o'sha eski kodeksda ham 180-moddasida shu 299ga o'xshash norma bor edi. Ya'ni intizomiy jazo amal qilish muddati davomida xodimga rag'batlantirish choralari qo'llanilmaydi. Faqat endi yangi kodeksda to'ldirib ketildi shu joyi. Endi xodimga mana shu bayram, Qurbon hayiti munosabati bilan beriladigan mukofot, 9 ta bayram munosabati bilan yoki yubiley sanalari, kuruglik data deymiz-ku, shunaqalar munosabatidan beriladigan pullar ham berilmaydi deb aniqlashtirib ketgan. Ishni natijasiga asoslanmagan o'sha mukofot pullari demak qo'llanilmaydi. Tushunarli. Endigi savolimiz biroz uzunroq ekan, diqqatingizni qaratgan bo'lardim. Namangan viloyatidan Dada Xo'jayev Abdug'ani. Namangan viloyati Chortoq tumanidagi Agrobankda bosh mutaxassis bo'lib ishlar edim. 100 kishining kreditlarini undirishni yuklab qo'yishdi. Bizga har kuni agar odamlardan kredit undira olmasam, ishdan bo'shashga roziman deb ariza yozdirib olishardi. 15 kishining krediti yopilmadi. Men o'zim ishlaydigan bankdan kredit olib yopishga majbur bo'ldim. Yozib bergan arizamga sana qo'yib, noqonuniy ishdan bo'shatib yuborishdi. Buyruqni ham uyimga tashlab ketishdi. Orada uyimda portlash bo'lib, nogiron bo'lib qoldim. Pullarimni ola olmayapman. Qayerga murojaat qilaman? Mehnat shartnomasi bekor qilish bo'yicha ekan. Demak, o'zlari ariza yozib bergan ekanlarda, agar kreditni undira olmasam, ishdan bo'shashga roziman. Demak, mana Mehnat kodeksini 160-moddasida xodim, demak, har qanday turdagi o'sha nomuayyan muddatli mehnat shartnomasini bekor qilishi mumkin, ya'ni o'zini yozma arizasiga ko'ra. Ariza yozsa, xodim bo'ldi, o'sha ishdan bo'shash haqida, ya'ni asos bo'la oladi. Asos bo'la oladi. Endi, xo'p, kodeks o'z nazar tutilmagan, o'sha 98-yilga Oliy sud plenum qarorida aytilgan, ana shu shu nizo bo'lib ko'rib chiqilayotganda sudlar e'tibor qaratsin. Arizani yozishda ish beruvchining qistovi natijasida yozilganmi yo'qmi? Bu yerda hozir o'sha arizani o'zi xohlab, o'zi demak ixtiyoriy ravishda yozmayapti. Demak, savol muallifining aytishi bo'yicha, demak, majburan yozdirishga. Agar shu demak sudga murojaat qilinadigan bo'lsa, ishga tiklash bo'yicha sud albatta birinchi bo'lib ko'radi arizani o'zi yozganmi yo'qmi. Buni endi isbotlab berish xodim emas, balki ish beruvchining zimmasida. O'sha demak qistov natijasida yozdirganmi yo'qmi, o'zi ixtiyoriy yozganmi, buni demak ish beruvchi isbotlab berishi kerak. Agar isbotlab bera olmaydigan bo'lsa, sud ishga tiklash masalasini ko'radi. Endi ish beruvchi hech qachon men majburladim demaydi-da baribir. Yo'q, endi shuni faqat fakt dalillar bilan nima ko'rsatib berish kerak. Buning uchun boshqa hamkasblari guvohlik berish kerak, to'g'rimi? Fakt dalillarini ko'rsatib berish kerak. Ular rahbarga qarshi guvohlik bermaydi. Hozir bularning uylarida portlash bo'lib, nogiron bo'lib qolganlar endi. Keyingi holatlarga ham qarash kerak. Mana nechtadir kredit undirishim kerak. Bu o'sha xodim
hakkında özü lavozim majburiyatida bormi? Mana har birta lavozim yo'riqnomasi bo'ladi. Masalan, Nilufar opa sizniki, Doston, men hammamizni o'zimizda lavozim yo'riqnomamiz bor. Shartnomada ko'rsatilgani bo'yi. O'sha aynan vazifangiz nimadan iborat? O'zi bu xodimda o'sha majburiyatga kiradimi kredit undirish? Ularga qarash kerak. Keyin o'sha Doston aytgan o'sha 12-sonli plenum qarorini 15-bandida o'sha aniq tiniq yozib qo'yilgan. Xodimga o'sha qistov tazyiq o'tkazilmasligi kerakligi. İyi yana bitta narsa endi shunaqa holatlarda mana biz xodimlarga tushuntiraylik. Davom muddatini o'tkazdirib olamiz. Sudga murojaat qilaveringlar. Hali bizda naql bor, kanneychidan nima ketdi bir puf deymiz. Ha berib qo'y, davlat boji to'lamasa, mana mehnat kodeksining 562 moddasi bor. Mehnat nizolari bo'yicha hech qanaqa pul to'lamaysizlar. Davlat boji, boshqa xarajat yo'q. Shu bitta ator formatga bir davo arizasini yozasiz. İyi faqat davom muddatiga e'tibor qilinglar. Mana 560 modda davom muddati, demak, siz o'sha buyruqning nusxasini olganingizdan boshlab o'zi mehnat shartnomasi bekor qilingan kuni ish beruvchi xodimga mehnat daftarchasini i o'sha mehnat shartnomasi bekor qilinganligi to'g'risidagi buyruqning nusxasini berish kerak. O'sha buyruqning nusxasini olgandan boshlab 3 oy ichida sudga da'vo qilishi mumkin. Mana eski kodeksda bir oy edi. Mana bu ham endi xodimlar uchun yaxshi bir yangilik bo'ldi, chunki xodim oldin eski hali stressda yurardi, bir siqilib nima qilguncha bir oylik muddatni o'tkazdirib yurardi. Amaliyotda ko'rdik. Hozir bular qayerga murojaat? Endi sudga murojaat qilishlari mumkin. Bularning huquqi, demak, o'sha 3 oylik muddat davom muddati o'tib ketmasa bo'ldi. Tushunarli. Qashqadaryo viloyatidan Qorayev Ilhom. Qizim qishloq vrachlik punktida hamshira bo'lib ishlaydi. Dekretga chiqqanidan so'ng 2 yoshgacha beriladigan bola pulini berishmadi. Sababini so'rasak, turmush o'rtog'ining nomida fermer xo'jaligi bor bo'lgani uchun berilmas ekan. Bu qanchalik to'g'ri? Bola betta bitta narsada bola puli deyilganda bizda xalq tilida ish beruvchi tomonidan beriladigan bola parvarishlash nafaqasini ham tushuniladi. 654-sonli Vazirlar Mahkamasining qarori bor. U davlat tomonidan beriladigan bola pulini ham shu hozir 2 yoshgacha beriladigan debdilar. Hozir demak aniqlashtirib ketaman. Demak, poliklinikada bo'lsalar, mana davlat tomonidan ya'ni bola 2 yoshga to'lgunga qadar mehnatga haq to'lashda eng kam miqdorni 60%, ya'ni 588 ming miqdorda beriladigan nafaqa byudjet tashkilotlarida berilmaydi. Poliklinika bo'lsa byudjet tashkiloti deylik. Demak, u pulni ola olmaysiz. U faqat byudjetdan tashqari tashkilotlarda beriladi. 11-13 nizom bor. Endi mana u mahalladan deylik, sodda qilib aytsam, o'sha mahalladan beriladigan o'sha bola 2 yoshgacha pulni olish uchun uni o'zining mezonlari bor. Vazirlar Mahkamasining 654-sonli qarori bor. Uning uchun oila kam ta'minlanganda topilishi kerak. Boshqa mana shuning uchun mezonda turmush o'rtog'ingiz fermer ekan deb nazarimda o'sha mahalladan mezonga tushmaganligingiz uchun berilmagan menimcha. Tushunarli. Fermer xo'jaligini mol-mulklari hisob-kitob qilinadi. O'sha mezondan yuqori summaga to'g'ri kelganligi uchun ya'ni sizlar shunga muhtoj oila emassizlar degan rad etilganligi bu qonuniy. Kam ta'minlangan oila deb topilishda o'zini mezonlari bor. O'sha ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan bo'lish kerak. Ana o'shanda olishlari mumkin. 3 daqiqa vaqtimiz qoldi va oxirgi savolni o'qiyman, shu vaqt ichida javob beramiz. Marg'ilon shahridan Hasan va Shahodat. Marg'ilondagi ayrim bog'chalarda enaga va qorovullarga 15% mukofot pullari yozishadi va pul tushgandan so'ng turli bahonalar bilan nima, zavuglarmi? Pullarni qaytarib olish holatlari ko'p bo'ladi. Bu qanchalik to'g'ri? Bu vaziyatda xodim qanday yo'l tutish kerak? Endi biz jargonlanimcha tushunmasligimiz kerak. Bu to'g'ri qisqacha qilaylik endi bo'lsam, o'sha Mehnat kodeksining 269-chi moddasi, mana hurmatli tinglovchilar, e'tibor qilsanglar, moddasi bilan aytib ketyapmanki, shu o'zlaring bir chekkaga yozib, ish beruvchiga borib ko'rsatinglar. Demak, 269-chi modda xodimni mehnat haqidan ushlab qolishga faqat uni yozma roziligi bilan. Ya'ni sizga mukofot puli tushdimi? O'sha 15% aytil mukofot puli uchun. Endi amaliyotda shunaqada direktor mukofot pulini tashlaydi, Nilufar opamga, Nilufarxon dedi, vazirat, qaytarasiz, olib bor, berasiz. Qayerda bo'lsin? Shu amaliyotda bor endi, ochig'i bular shuni aytadi. Endi u mumkin emas ekanda, bu aytsak o'sha bir bu haliga talonchilikni bir ko'rinishida endi sodda qilib aytsak, u noto'g'ri ekan. Xodimga nima qilish kerak endi? Mana shu 4-ta 5 ta xodim bir bo'lib, mehnat inspeksiyasiga murojaat qilsinlar, tuman shahar adliya bo'limlariga, demak, aytdim, xodimni roziligi bilan ushlab qolinadi. O'sha umumxalq hashariga deysizmi? O'sha obunaga deysizmi? Endi ayrim bir holatlar bor, xodimni roziligisiz. U endi alohida masala. Sud qarori bilan. Sud qarori, mana alimentlar. Alimentlar u majburiy sud qarori bilan. Tushunarli. Nazarimda bugun mana hozir mana ancha-muncha savollar qolib ketdi, lekin ko'rib turibsizlar, mehnat qonunchiligining buzilishi, umuman mehnat qonunchiligi bilan bog'liq savollar shu qadar ko'pki, shularni inobatga olgan holda keyingi hafta 21-iyunda ham biz xuddi mana shu studiyada yana mehnat qonunchiligiga bag'ishlangan bugungi suhbatimiz, bugungi diskussiyamizni davom ettirishni rejalashtirdik. Sizlarga bugungi ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun minnatdorligimni bildiraman. Agar imkoni bo'lsa, keyingi ko'rsatuvda ham
ishtirok etsalaringiz yana ham xursand bo'lar edik. Siz O'zbekiston telekanalida, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va hamda O'zbekiston telekanalining qo'shma loyihasi Yuridik klinikaning navbatdagi sonini tomosha qildingiz. Xayr-salomat bo'ling.